Assalomu alaykum, akalar. Damazimiz sotiladi, срочно. Puli yengil. Краска почти toza. 2010 yili, akalar. Пробег 388 ming. Salon holatlari yaxshi, zo'r. Mashinamiz ballonlari ideal holatda, akalar. Telefon nomerlarini qo'yib qo'yaman, bemalol telefon qilishlari mumkin. Bemalol ish qilsa bo'laveradi. Puli yengil. 3600 deyishyapti, akalar. Metan gazi bor ekan. Краска lari почти toza. Salon holatlari. Telefon nomerlarini pastga qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilishib kelishsalaring bo'laveradi narxini yana. Kami bor. Mashinamiz turibdi Rishton tumani, Yoyilma qishlog'ida.